Ma'lum ki, insonlarning intellektual salohiyati, kasbiy ko'nikma va malakasi jamiyatning iqtisodiy hamda ijtimoiy taraqqiyotida muhim ahamiyatga ega. Shu boisdan mamlakatimizda ham ta'lim sohasini rivojlantirish, uning samaradorligini oshirish masalalariga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Bu Sharof Rashidov nomli Samarqand Davlat Universiteti Kattaqo'rg'on filialining ta'mirdan chiqarilgan binosining tantanali ochilish marosimida yana bir bor e'tirof etildi. Oldingi dasturlarimizda xabar berganimizdek 2021-2022 o'quv yilidan Samarqand Davlat Universitetining Kattaqo'rg'on filiali faoliyati yo'lga qo'yilgan edi. Ayni paytda mazkur filialda 11 ta'lim yo'nalishida 703 nafar talaba tahsil olmoqda. E'tirofli jihati shundaki, ushbu filial professor o'qituvchilari tomonidan 2021-2022 o'quv yili respublika va xalqaro ilmiy-texnik bazalarga kiruvchi jurnallarda 171 ta maqola, shuningdek, respublika hamda xalqaro ilmiy-amaliy konferensiyalarda esa 210 ga yaqin tezislar chop etilgan. Bundan tashqari, ular tomonidan 1 darslik, 3 monografiya, 3 o'quv qo'llanma va 8 uslubiy qo'llanma yaratilgan va 10 amaliy loyiha tayyorlanib, 3 mualliflik guvohnomalari olingan. Tantanali marosimda Kattaqo'rg'on shahar hokimi senator Gavhar Alimova va boshqa so'zga chiqqanlar universitet filiali binosining ta'mirdan chiqarilib, zamonaviy ko'rinishga keltirilishi, ta'lim sifatini yanada takomillashtirish hamda zamonaviy mutaxassislar tayyorlashda muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidlashdi. Shundan so'ng tadbir ishtirokchilari filialda professor o'qituvchilar va talabalar yaratib berilgan shart-sharoitlar, keng yorug' o'quv auditoriyalari, shuningdek zamonaviy kompyuter xonalari, axborot resurs markazi hamda o'quv xonasi faoliyati bilan tanishdi. Hozirgi kunda axborot resurs markazimizda 5000 dan ziyod darslik va badiiy adabiyotlarimiz mavjud. Undan tashqari Libraries hamda KF saytimizda 5000 dan ziyod elektron darsliklarimiz bor, elektron shaklda joylangan. Undan tashqari yana talabalarimizga yanada qulaylik yaratish uchun va tez va samarali xizmat ko'rsatishimiz uchun SAMDQF Telegramdagi kanalimiz bor. Talabalarimiz doim tezlik bilan xizmat ko'rsatamiz. Talabalarimizga qanday adabiyotlar so'rasa, birdan yetkazib beramiz. Elektron kutubxonamizda 20 dan ziyod kompyuterlarimiz mavjud. Talabalarga xizmat ko'rsatmoqda hozirgi kunda. 15 dan ziyod gazeta va 12 dan ziyod jurnallarimizga obuna bo'lganmiz. Barcha qulayliklar talabalarimiz uchun yaratilgan. Maqsadimiz talabalarimizni kelajakda yaxshi, komil inson bo'lib yetishiga, bilimlarini yanada rivojlanishiga xizmat ko'rsatish, ularni bilim saviyalarini yanada yuqori darajaga ko'tarish, ularga yetishiga, bilimlarini yanada rivojlanishiga xizmat ko'rsatish, ularni bilim saviyalarini yanada yuqori darajaga ko'tarish maqsadimiz. Albatta, bugun juda quvonarli kun, shahrimizda juda katta bayram. Samarqand Davlat Universitetining Kattaqo'rg'on filialini mana zamonaviy binosi ta'mirdan chiqdi. Albatta, barcha shart-sharoitlarga ega, haqiqatdan o'qib ilm oladigan dargohga aylandi. Albatta, bu kunlarni shahrimiz xalqi, ziyolilarimiz 50 yildan oshiq vaqt davomida orzu qilishgan shu Kattaqo'rg'on shahrida bir institut ochish masalasida. 50 yil deganda mana shu orzular amalga oshdi. Albatta, Kattaqo'rg'on tarixi qadimdan juda buyuk tarixga ega, buyuk ipak yo'li o'tgan hudud. Qolaversa, ziyolilar juda ko'p yashab ijod etib o'tgan sufi Allayor bobomiz, ochildi Meri, Shavqi, Majidi kabi insonlarimiz shu yerda. Qolaversa, keyingi avlod Bahodir Yo'ldoshevlar teatr san'atiga tub burilish yasagan nima deydi, darg'alarimiz deb aytishimiz mumkin. Shunday insonlar shu hududda o'sib ulg'aygan. Shahar xalqi albatta o'z tarixi, o'z madaniyati, hatto o'z tilida ham shevasiga ega. Madaniyati Qo'qon bilan tenglashtiriladi. Bu degani haqiqatdan shaharga, ta'limga, ma'naviyatga e'tibor juda ham kuchli. Albatta, shunday yurtga minnatdorchilik bildiramiz avvalambor davlatimiz rahbarining mana shu qo'llab-quvvatlashlari bilan shunday universitet filiali ochildi. Kattaqo'rg'on shahrini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga qaratilgan alohida Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilindi. Mana shu qaror bilan 200 dan ortiq loyihalarni o'zlashtirish hisobiga 1 trillion so'mdan ortiq mablag'lar o'zlashtirildi. Bu albatta juda katta ish bo'ldi shahrimizda. Ayniqsa mana shunday filialni ochilishi davlatimiz mustaqilligining 31 yillik bayramiga hamda ilmlar kuniga juda katta tuhfa bo'ldi. O'ylaymizki, bu yerda tahsil olayotgan talabalarimiz kelajakda vatanimiz ravnaqi, xalqimiz farovonligi yo'lida albatta o'zlarining munosib hissalarini qo'shishadi. Talabalar soni bu yil 1.5 mingga yetdi.
iş o'rni 100 ga yaqin iş o'rinlari yaratildi. Albatta yana kelajakda hozir dastur asosida qurilyapti 1000 o'rinli yangi o'quv korpusi, 500 o'rinli yangi yotoqxona. Bu 71 milyar so'm mablag' ajratilib, shunday zamonaviy binolar qurilish ishlari Xudo xolasa keyingi yilga topshirilishi rejalashtirilgan. Bu xalqimizning kayfiyatiga yanada bir yaxshi kayfiyat bag'ishlaydi. Yoshlarimiz ongida o'qish, ilm olish haqiqiy kelajakda 3-chi renessans davrini poydevori bo'lib niyat qilingan mana shunday universitet filiali albatta yoshlarimiz ichidan kelajakda haqiqiy ajdodlariga munosib yoshlar yetishib chiqishiga biz ishonamiz. O'rni kelganda shuni aytish kerakki, Samarqand Davlat Universitetining Kattaqo'rg'on filiali talabalari erishayotgan muvaffaqiyatlar ham quvonchli bo'lmoqda. Birgina ulardan 2 nafarining sportning karate turi bo'yicha o'tkazilgan jahon chempionatida faxrli 2-3 o'rinlarni qo'lga kiritganligi ham bunga yaqqol misol bo'la oladi. Yana 4 nafar talaba esa sportning karate va milliy kurash turlari bo'yicha o'tkazilgan respublika chempionatlarida faxrli 1 o'rinni egallashdi. Filologiya fanini o'qitish fakultetining 2 bosqich talabasi Umida Mustafaqulova 2022 yilning 27 fevralida Mustaqil Davlatlar Hamdo'stlik yosh tadqiqotchilar o'rtasida Farg'ona shahrida bo'lib o'tgan eng yaxshi ilmiy tadqiqotchi tanlovi g'olibi bo'ldi. Biz faxr va g'urur bilan yodga oladigan boy va qadimiy tariximizning sahifalari ko'p. Ularni varaqlar ekanmiz, mangulikka daxldor qator sanalarga duch kelamiz. Qalbimizda muhrlanib qoladigan oylar, yil va kunlar bir-biridan qiziqarli, bir-biridan qadrli. Mana bugun mana shunday qadrli va esda qoladigan kun. Ya'ni Samarqand Davlat Universitetining Kattaqo'rg'on filiali ochilish marosimi. Biz yoshlarga prezidentimiz tomonidan qaratilayotgan shunday yuksak e'tiborlar tufayli eng avvalo tashakkur bildiramiz. Bizning universitetimiz o'tgan yili tashkil etilgan bo'lib, shu vaqt mobaynida ko'plab yutuqlarga erishdik. Men joriy yil MDH davlatlari o'rtasida o'tkazilgan eng yaxshi ilmiy tadqiqotchi ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Bizning universitetimizda malakali o'qituvchilar bilan talabalar o'rtasida ko'plab jurnal, xalqaro jurnal va gazetalarda maqolalar nashr qilinadi. Jumladan, meni o'zimda ham 100 ortiq jurnallarda va 50 ortiq xalqaro konferensiyalarda o'zimning ilmiy ishlarim, ilmiy maqolalarim bilan qatnashib kelmoqdaman. Biz yoshlar prezidentimiz tomonidan qaratilayotgan bunday yuksak e'tiborlarga javoban kelgusida yetuk kadr bo'lishga va'da beramiz. Samarqand Davlat universitetining Kattaqo'rg'on filiali o'tgan o'quv yilidan boshlab o'z faoliyatini boshladi. Bu davrda 12 ta ta'lim yo'nalishida biz bakalavriyat qabul qilgan bo'lsak, shuning 9-tasi bu pedagog yo'nalishda. Chunki bugungi kunda eng dolzarb sohalardan biri bo'lgan mana umumta'lim maktablariga pedagog kadrlar yetishtirib berish. Xo'sh, bu sohada amalga oshirilayotgan ishlar natijadorligi qanday? Bizning oldimizga bu qarorlar, farmoyishlar qanday maqsadlarni qo'yib beradi? Biz endi asosan rivojlangan davlatlarning tajribasini tahlil qilgan holda dastlab o'quv rejalarimizni malaka talablarimizni, fan dasturlarimizni bugun zamonaviylashtirish. Ya'ni bugun jamiyat talab qilayotgan kompetensiyalarni bunda aks ettirish. Fanlarni ham bugun zaruriy bo'lgan, talabani vaqtini o'g'irlamaydigan fanlar bilan boyitish hisoblanadi. Shu maqsadda mana filialimizda o'quv rejalarini takomillashtirish bo'yicha ishchi guruh tuzilib, o'quv rejalar ishlab chiqildi. Asosan bitiruvchilarimizni ertaga boradigan kasbiy faoliyatiga taalluqli bo'lgan fanlar o'shanga oid kompetensiyalarni rivojlantirishga asosiy e'tibor qaratildi. Endi pedagogikada shunday bir qonuniyat deb aytishimiz mumkin. Har qanday ta'limning natijadorligi bu ta'lim oluvchining ehtiyojiga bog'liq, ta'lim oluvchining maqsadiga bog'liq. Bu eng asosiy komponent bu ta'lim oluvchi. Biz shu maqsadda bugun ta'lim oluvchining maqsadini aniqlashtirish, ularni auditoriyani, ya'ni talabini shakllantirish orqali pedagogik kadrlarni shakllantirishni yo'lga qo'yganmiz. Mana bir yil davomida biz o'sha talabani maqsadini, motivatsiyasini amalga oshirish ishlarimiz natijadorligida ko'plab yutuqlarga erishdik. Birinchi yilning o'zida respublika miqyosidagi tanlovlarda talabalarimiz yuqori o'rinlarga ega bo'ldi. Hozirgi kunda Samarqand Davlat Universitetining Kattaqo'rg'on filialida investitsiya dasturlari doirasida yana bitta 1000 o'rinli o'quv binosi va shuningdek 500 o'rinli talabalar yotoqxonasi qurilishi jadal olib borilmoqda.